o'zi ko'z tegishi, nazarlanish bu bor narsada. Oddiy misol, meni o'zimning hayotimda ham aynan nazarda orqasidan bu apparat men uchun juda ham kech yetib keldi. 22-mayda zakaz qilganman, lekin buni уже zakaz qilib, to'lov qilib chiqqanimdan keyin xursandchilik bilan Instagramda e'lon berdim. Bitta istoriyamni qo'ydim, pul to'ladim dedim. Sirazu hamma yo'q zo'r o'xshab ketgan ishlarim, hamma ishim teskarisiga ketdi-da. Masalan, bunga to'lov qilib chiqqanimdan keyin bank pulimni qabul qilmadi. Ikkinchi marta pul jo'natganimda ham puling keldi dedi, hali xitoylik puling keldi dedi. Pulimni qabul qilgandan keyin ham e'lon berdim, yana qayta e'lon berganimdan keyin pulimni bank shubhali deb yana qaytarib yubordi. Yana men pulga kuydim. Bitta pulda mana apparatni zakaz qilishim uchun deyarli bir $300 atrofida pul yutqizdim. Chunki insonlarga men hali qo'limga olmasimdan turib e'lon berdim. Qo'limga olmasimdan turib bu narsani aytdim hammaga-da. Bu bitta dars bo'lishi kerak har bitta inson uchun. Hali erishmadingizmi, hali qo'lingizga olmadingizmi yoki hali bu narsaga ega chiqmadingizmi, hech qachon insonlarga gapirmasligingiz kerak. Hech qachon eng yaqin insoningizga ham gapirmang. Bo'lmasam o'xshab turgan ishingiz ham xuddi menikiga o'xshab o'xshamasdan teskarisiga ketib qoladi. Hech kim bilmaydi, meni ko'zim yo'q deb o'ylashadi, lekin ko'zi bor yo'qligini hech kim o'zidagi bo'layotgan narsani bilmaydi. To'lov qilganimdan keyin hattoki ishonasizmi, yordamchimga ham gapirganim yo'q. Bu apparatga to'lov qildim, pochta bilan gaplashdim, buni O'zbekistonga olib kirish ham o'zi oson bo'lmadi. Ungacha og'zimni yumadigan bo'ldim. Bu ham men uchun hayotimda eng katta dars bo'ldi.